agar biz bir shisha probirka olsak masalan mana bunday shisha probirka olsak va uni ichiga suv solsak siz shu joyda o'ylashingiz mumkin mana bu suv ya'ni probirka ichiga solingan suv mana bunday tekis yuzali bo'ladi deb lekin holat biroz boshqacha bo'ladi xo'sh qanday holat yuz beradi probirkaga suv solinganda probirka shisha probirka bo'lsa suvni yuzasi mana bunday ko'rinishda bo'ladi ya'ni suvning o'rta qismi chetiga nisbatan biroz ichkariga botgan bo'ladi probirka devoriga yaqin qismlari esa biroz ko'tarilgan bo'ladi suvda va mana shu holat menisk holati deyiladi ya'ni menisk hosil bo'ldi shu joyda mana shu suv moddasi probirkani o'rtasida botiq hosil qilgani uchun ham ya'ni ichkariroqqa botgan bo'lganligi uchun ham bu menisk botiq menisk deyiladi botiq menisk endi savol berishingiz mumkin xo'sh shu joyda biz botiq meniskni ko'rdik qavariq menisk ham bo'lishi mumkinmi mü? ha Xa, bu holat ham sodir bo'ladi masalan biz boshqa probirka olamiz boshqa shisha probirka mana bunday va uni ichiga endi suv emas simob solamiz va simobni mana shu shisha shishabir probirkaga solganimizda bu joyda endi mana bunday qavariq holat sodir bo'ladi va mana shu qavariq holat qavariq menisk qavariq menisk xo'sh nega bu holat sodir bo'lyapti nega mana bu suvda botiq menisk nega mana bu simobda qavariq menisk sodir bo'lyapti o'zi bu nimani hisobiga sodir bo'lyapti biz mana bu molekulalarni tuzilishiga endi e'tibor qaratishimiz kerak bilamiz suv molekulalari mana bunday qutbli molekulalar ya'ni unda kislorod qisman manfiy zaryadlangan bo'ladi vodorodlar esa qisman musbat zaryadlangan bo'ladi shisha molekulalari esa o'z navbatida mana bunday kremniy oksididan tashkil topgan bo'ladi bunda bitta kremniy va ikkita kislorod atomlari o'zaro bir biri bilan -bar bog'langan bo'ladi va shunisi muhimki shisha molekulalari ham ya'ni kremniy oksidlari ham qutbli molekulalar mana shu joyda keling ularni ajratib olamiz demak mana bu joydagi molekulalar mana bu molekulalar suv molekulalari suv molekulalari mana bu molekulalar esa mana bu joydagi molekulalar shisha molekulalari endi shu joyda molekulalarni tuzilishiga endi yaqindan e'tibor beramiz e'tibor bering suv molekulalarida va shisha molekulalarida kislorod vodorod va kremniy elementlari mavjud ularning elektromanfiyliklariga biz e'tibor bersak kislorod eng kuchli elektromanfiy element ularni orasida lekin mana kremni man bu kremniyning elektromanfiyligi vodorodnikidanda past bo'ladi bu nimani anglatadi bu degani mana bu kislorod atomlari vodorodga nisbatan kremniyning elektronlarini juda yaxshi o'ziga tortadi juda kuchli tarzda o'ziga tortadi bu esa o'z navbatida mana shu uchta atom kislorod vodorod va vaar kremniy atomlari bir biriga to'qnashib qolsa kislorod vodoroddan ko'ra kremniy bilan yaxshiroq va kuchliroq bog' hosil qiladi degan ma'noni anglatadi endi shu holatni ya'ni mana shu menisk hosil bo'lish holatini yaxshilab ko'rib chiqamiz mana bu joyda suv molekulasini ko'rib turibmiz bilamiz suv molekulalari doimiy ravishda to'xtovsiz harakat qiladi suvuq holatda bo'lganda ularning xususiy kinetik energiyalari mavjud masalan mana bu joyda biz mana bu suv molekulasini mana bu suv molekulasini biroz pastroqda bo'lganligini ham tasavvur qilishimiz mumkin u mana shu joyda boshqa molekulalarga boshqa suv molekulalariga urilib yoki o'zini kinetik energiyasi hisobiga yuqoriga chiqib qolgan bo'lishi mumkin va mana shu joyda shisha molekulasiga ya'ni bitta kremniy oksidiga duch kelib unga to'qnashib qolgan bo'lishi mumkin endi shu joyda mana bu musbat zaryadli vodorod va manfiy zaryadli kislorod o'rtasida bog'lanish hosil bo'lib qoladi va shuni hisobiga bu ikki molekula bir biriga yopishib qoladi mana shu yopishib qolish holati mana shu joyda suv molekulasi va shisha molekulasi o'rtasidagi yopishib qolganlik holati adgeziya deyiladi va mana shu adgeziya hisobiga probirkada mana bu shisha devorga yaqin qismda suvning yuzasi kattaroq bo'ladi demak mana shu joyda adgeziya holati sodir bo'lyapti lekin mana bu joyda siz savol berishingiz mumkin nahotki suv molekulalari ular o'rtasida hosil bo'lgan vodorod bog'larga qaramasdan mana bu shisha e, molekulalariga yaxshiroq bog'lanib qoladi ha shu holat sodir bo'ladi sababi yuqorida ta'kidlab o'tganimdek elektromanfiyliklar farqi ya'ni bu joyda vodorodga nisbatan kremniy o'zining elektronlarini mana bu kislorodga yaxshiroq beradi ular o'rtasida kuchliroq bog'lanish hosil bo'ladi lekin mana shu joyda baribir biz ko'rib turibmiz suv molekulalari o'rtasida vodorod bog'lar hosil bo'lgan va mana shu vodorod bog'lar kageziya holati deyiladi ya'ni vodorod bog'larining hosil bo'lishi koageziya holati kaageziya holatini demak bilishimiz mumkin bir xil molekulalar o'rtasida bog'lanish holati ya'ni ularning bir biriga yopishib qolishi koageziya holati agar har xil molekulalar bir biriga bog'lansa demak bu ageziya holati ekan keling endi boshqa bir holatni ham ko'ramiz undan oldin mana bu qavariq meniskga ham e'tiboringizni qaratmoqchiman bunda nega qavariq holat sodir bo'lyapti bunga sabab biz yuqorida ta'kidlab o'tdik shisha molekulalari qutbli molekulalar lekin simob molekulasi qutbsiz unda hech qanday qutb yo'q shuning uchun ham bu kremniy molekulalari mana bu shishadan itarilib o'zini molekulalari bilan bog'lanishlar hosil qiladi ular bir joyga to'planib qoladi va shuning uchun ham ular mana shunday qavariq holatni hosil qiladi endi boshqa bir misolni ko'rib chiqamiz unda biz mana bunday kattaroq idish olamiz va unga ma'lum miqdorda suv solamiz mana bunday endi shu suv ichiga ingichka bir naycha solamiz bu naychani qanday moddadan yasalganligi ham juda muhim ahamiyat kasb etadi sababi biz masalan mana shu joyda agar plastik naychani soladigan bo'lsak bu joyda suv molekulalari mana bu plastik naychaga umuman yopishmaydi ular o'rtasida adgeziya holati sodir bo'lmaydi sababi plastik qutbsiz molekulalardan tashkil topgan suv esa qutubli molekula suvni yopishtirib turuvchi hech qanday qutb yo'q bu plastik naychada lekin biz plastik naychani o'rniga mana bu joyda shisha naychani solsak bu joyda juda ham qiziq holat sodir bo'ladi ya'ni mana shu katta idishdagi suv moddasi endi mana bu kichik naycha ya'ni kapillar bo'ylab yuqoriga harakatlanadi va mana shu joyda kapillar harakat sodir bo'lyapti kapillar harakat nega biz bu naychani kapillyar naycha deyapmiz sababi mana shu naycha juda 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 ingichka bizni tanamizda ham kapillar tomirlar mavjud bularni kapillar deb nomlanishiga sabab esa mana shu tomirlar bizni tanamizdagi eng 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 en, ingichka qon tomirlar hisoblanadi ularda ham demak mana shunday de kapillar harakat sodir bo'ladi ya'ni qon mana shunday kapillar harakat natijasida bizni kapillar qon tomirlarimizda harakatlanar ekan demak mana shu joyda kapillar naycha bo'ylab suv yuqoriga harakatlanyapti bu nimani hisobiga sodir bo'lyapti mana bu tasvirga qaytamiz endi tasavvur qiling suv molekulalarini bu tomonida ham mana bunday shisha molekulalari joylashgan xuddi mana bunday endi bu joyda suvni harakatlanish uchun ancha tor masofa hosil bo'ldi ya'ni bilamiz kapillarning naha ya'ni uning diametrini ancha kichkina dedik endi shu joyda suv molekulalarini harakati qanday hosil bo'ladi mana bu joyda masalan mana bu suv molekulasi ma'lum bir to'qnashishlar yoki ma'lum bir kinetik energiya hisobiga mana bu joyga yopishib qoldi endi bu joyda mana bu molekula ham xuddi shunday harakatlar natijasida mana bunday yuqoriga harakatlanib mana bu shisha molekulasiga yopishib qolishi mumkin ya'ni bu joyda ham adgeziya holati sodir bo'lyapti u o'z navbatida boshqa vodorod bog' orqali boshqa suv molekulasiga bog'langan u esa mana shu boshqa molekulani yuqoriga itarib uni ham mana shu devorga yopishtirib qo'yishi mumkin natijada suv molekulalari mana shunday yuqoriga harakatlanib ketadi kapillar naycha bo'ylab demak kapillar harakat naycha ichida mana shunday qutblar hisobiga sodir bo'lyapti mana shunday adgeziya holat hisobiga sodir bo'lyapti biz bu kapillar harakatini faqatgina mana shu naycha misolida emas boshqa bir holatlarda ham ko'rishimiz mumkin albatta yuqorida ta'kidlab o'tdik bizni tanamizda doimiy ravishda har soniyada har lahzada mana shu jarayon sodir bo'lib turadi aynan kapillar qon tomirlarini nazarda tutyapman lekin biz buni ko'zimiz bilan ham ko'rishimiz mumkin xo'sh qanday qilib ko'ramiz masalan tasavvur qiling bizni qo'limizda idish bor edi va bu idishda suv yoki ma'lum bir miqdorda sut bor edi biz uni yerga to'kib yubordik va mana shu holat sodir bo'ldi ya'ni suv yerga to'kildi endi tasavvur qiling biz mana shuni artib olish uchun qog'oz sochiqchadan foydalanyapmiz uni endi mana shu suv ustiga mana bunday vertikal holatda tegizdik deylik ya'ni uni mana shunday vertikal holatda suv ustiga joylashtirdik endi shu joyda bir qiziq holat sodir bo'ladi suv endi boyla, mana shu qog'oz sochiq bo'ylab yuqoriga harakatlana boshlaydi mana bunday bu joyda ham kapillyar harakatni ko'rib turibmiz faqat bu joyda endi suv molekulalari mana bunday shisha naycha ichida emas qog'oz molekulalari ichida de, xuddi shunday harakatlarni amalga oshiryapti ya'ni mana shu qog'oz molekulalari bilan suv molekulalari o'rtasida mana bunday adgeziya jarayoni sodir bo'lyapti